Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugungi manzil Toshkent shahar Yunusobod tumani Katta Hasanboyda Ahrorobod mahallada joylashgan 607 sotuvga ega bo'lgan uyimizdan namoyish qilib o'tamiz. Ko'rib o'tganingizlar bu uyimizning tashqi fasadi hamda uyimizning o'zini tashqarisida zelen zonasi bor. Kelinglar endi sizlar bilan uyimizni birgalikda ko'rib o'tamiz. Bismillah. Ko'rib o'tganingizdek uyimizni yenge bitgan. Pastki qavatimizda da alohida o'zining oshxonasi, hol hamda 4 ta xonadan iborat. O'rtada zelen zonasi mavjud hamda binoyimizning pastki qavatida o'zining 2 ta xona, oshxona hamda umumiy sanuzildan iborat xonalari bor. Bu kirish qatnov eshigimizni ko'rib o'tganlaringizda pastda bo'tda umumiy ovqatlanib o'tirish uchun yozdi tapchanni zona qilingan. Kelinglar endi sizlar bilan uyimizni birgalikda ichki qismini ko'rib o'tsak. Bismillah. Uyimizga kirishlar bilan katta mehmonxonamiz mavjud. Mana ko'rib o'tganingizdek bu umumiy mehmonlar kutish xonasi, ya'ni mehmonxona. Patolog juda ham baland, ya'ni 5 metr. Uyimizda to'liq radiator asosida hamda tepli pol asosida isitiladi. Bu umumiy mehmonxona. Uyimizga kirish eshik hamda o'rtada hol qismi joylashgan uy egalari tomonidan hozir kunda detski mebel qo'yilgan. Bu yerda aslida o'zini oshxonasi joylashgan. Ko'rib o'tganingizdek, bu yerda mana umumiy oshxona jihozlari turibdi. Uy egalari tomonidan bu mebellar olinadi. Bu oshxona qism. Birinchi uyimizning umumiy sanuzil hamda spalni xonamiz ko'rishingiz mumkin. Bu ham ajoyib bir usulda bitgan xona ekan. Uy egalari tomonidan mebel texnikalarini bilan birga gaplashsangiz bo'ladi sotuvini. Endi sizlar bilan uyimizni qolgan qismlarini birgalikda ko'rib o'tamiz. Ko'rib o'tganingizdek, bu uyimizning tashqi hamda ichki fasadlari tayyor bitgan. Bemalol yoz kunlarida shu yerda o'zida tapchanda o'tirib, bemalol dam olib o'tirsangiz bo'ladi. Zimniy avtoturargoh uchun yopiq maydon hamda o'rta qismda zelen zonasi bor. Bu manzilimizda suv, gaz, svet, kanalizatsiya hamda kommunikatsiyalar mavjud. Uyimizning orqa tomonida bemalol havo almashtirish uchun joylar mavjud. Endi pastki qavatdagi uylarimizni sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Aziz obunachilar, bu binoimizning orqa tomoni hali eslatib o'tganimdek havo almashtirish maqsadida. Xo'p, ko'cha tarafda bitta sanuzilimiz mavjud hamda podval qismimizga tushib turish joy. Uyimizning ichkarisiga kirish uchun orqadan eshigi mavjud. Kelinglar bu binoimizni endi ichki qismini birgalikda sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Mana aziz obunachilar, bu pastki qavatdagi uyimizning umumiy ko'rinishi. Eshikdan kirish qismi bu yerda mana uy egalari tomonidan divanni zona qilingan bemalol hordiq olib televizor tomosha qilsangiz bo'ladi. Hozir binoga kirishlar bilan to'g'ri yana bitta eshik bor. Bu tarafdan hovlimizni orqa qismiga o'tib podvalga tushsa hamda umumiy sanuzil bor. Kelinglar endi binoimizni xonalarini birma-bir ko'rib o'tsak. Binoimizga kirishlar bilan o'ng tomonda o'zini umumiy ovqatlanish xonasi, ya'ni oshxona qismimizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham hamma mebel texnika jihozlari qoladi. Xo'p, uyimizda to'liq radiator hamda tepli pol asosida isitiladi.
Binoyimiz ana. İçiga kirganda chap tomonda o'zi yana bitta mehmonxonasi joylashgan. Ko'rib o'tganingizdek, klassik fasonda remont ishlari olib borilgan. Bu yerda umumiy radiator hamda to'pli pol asosida istiladi. To'g'ri, televizor uchun maxsus joylar ajratib o'tilgan. Bezilarga, naqshlarga alohida e'tibor berishingizni so'rayman hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Bizga sizlarning fikringlar juda ham muhim. Remont to'g'risida kamchiliklar, yutuqlar to'g'risida o'z fikringlarni bildirib o'tinglar. Endi navbat boshqa umumiy xonaga. Bu yerda umumiy detski xona ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mebel texnika jihozlar umumiy qoladi. Patolog qismlarimiz umumiy 5 metrdan iborat. Bu xonalarimiz ham to'liq to'pli pol hamda radiator asosida istiladi. Klassik lüstralardan foydalanilgan hamda uylarimiz to'liq to'pli pol hamda radiator. Yana bitta spalni xonamiz. Bu yerda ham detski xona sifatida foydalansa bo'ladi. Umumiy yuvinish xonasi. Bu joyimizda mana garderobni qilib shkaflar qo'yilgan hamda umumiy radiatorli spalni xonamiz. Bu xona ham juda ham keng, ko'rib turganingizdek o'ziga xos ajoyib fason tanlangan, televizorlar o'rnatilgan, patolog qismlariga shakl berilgan. Oynalar orqa hovliga qaratilgan hamda bu xonamizning o'zini umumiy yuvinish xonasi hamda sanuzellari shu yerda o'zida joylashgan. Aziz obunachilar, bu obyektimiz sotilyapti. Past uyegalar raqamini qoldiramiz. Bemalol bizning kanal nomidan murojaat qilsangiz bo'ladi. Eslatib o'taman, bugungi manzil Toshkent shahar Yunusobod tumani Katta Hasanboyda joylashgan 607 sotuvga ega bo'lgan maydon. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.